Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, bolalar? Oh, man. I should have finished those deep fried chicken wings from last night. O'tishni o'rgataman. I'm Короче, starving. Buyoqqa o'tamiz. Hamonni bossanglar, agar sizda ikkita akkaunt bo'lsa, o'tishinglar mumkin. Chiqaraveradi. Keyin bu yerda bostirib, bu yerda bosasizlarda. Google akkauntingiz ikkita bo'lsa, nima shu qilasizlar, keyin nima yozmaydi bo'lsam, mana bunga o'tkazaman. Keyin o'tkazgandan keyin bu akkauntga kirib beradi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Hozir men sizlarga kelgan bu videoda I can always find my way back home. Kirasizlar. I can always. Birinchi bitta hech o'tirishni topgan bo'ldi, men sizlarga ana shu hech o'tirishni o'rgataman, bo'ldi. Sizlarga yetadi, короче, shunaqa bo'ladi. Tamom, qarab olasiz, нормально bo'lsa, нормально ijod berasizlar, короче, shunaqa keyin жестко o'ynashlar kerak bo'ladi. Yani tezligiyle bana otadigan bor, otadigan tepaga ko'tarsangiz hech chiqolmaysiz, kamroq bo'ladi. Yo'q, ko'proq bo'ladi. Bunaqa ko'taradi. Hozir ehtiyotkorlik bilan o'ynasak, bu o'yinchi oldi videom yoqayotgan bo'lsa, bosib turasizlarmi deyman. Kelmayapti. Ulardan. Hech shunaqa bitiradi. Otolmaydi bo'lsa, agar bo'ynidan past o'tirgan bo'lsa, ko'tarsangiz hech 100% yetadi. Agar bu videoni yoqsa, meni maqsadim bor bitta 100 ta obunachi bo'lish. Короче, o'sha 100 ta obunachiga erishish uchun bittagina faqatgina kanalga obuna bo'lish. Obuna va meni kanalimni Oppa, bolalar, kanalimga 100 ta obunachi bo'lsa, men sizlarga o'zim olmos tarqataman. Almaz, 100 almazdan tarqataman. 1 millionniki olibdi, 1 millionniki. Короче, shunaqa qilib, hech o'tirasizlar hozir. Sherga yutib ko'rayotganini o'shani aytyapti. Sal pasaytirib ol. Ovoz eshitilmay qolyapti. Ha, bo'pti. Короче, shunaqa qilib hech o'tirasizlar. Old UMP qaranglar, bular olti UMP. O'tgan safar Alisher yo'q, Alisher o'tgan turgan bo'ldi. To'rtlar o'ynasham tomoni ketdi, yo'q deb qo'ydi. Shunchaki просто так что o'ynama qo'yinglar, bu o'ynagandan ko'ra banka qo'ying. Undan ko'ra almaz osh bilan to'plab bitta donat qo'yish kerak akkauntga devordimda, keyin olmay qo'ygandim. Короче, maqsadga erishishlik kerak. Biz ham usta bo'lishimiz kerak axir. Biz ham insonmiz. Aytgancha, bu mening kanalimdagi birinchi video. Bu videom yaxshi chiqsa, bu videom ikkinchi qismini olib chiqaman. Ya'ni YouTube berishning настройка sini ko'rsatishim mumkin ikkinchi qismida. YouTube berishi ikkinchi qismini olib chiqarishim mumkin. Agar bu video yoqsa. Bu videoda kamida ikkita uchta obunachi kelsa mayli. Oppa. Oppa. Shunaqa qilib videolarni normal chiqaramiz. Men bu yillar anaqa hechotlarni taxmin o'ynaymiz demoqchiman. Agar sizlar YouTube kanalimni 100 ta obunachi odamlar. Come on. I told you I would find you. Agar YouTube kanalim, agar mana shu video omadli kelsa, ikkinchi qismini chiqaraman. Oppa, bolalar, o'sha kanalimga obunachani bosib qo'yganinglar yaxshi deb o'ylayman. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yaveringlar, oppa. Короче, mana yerda yangi jackpotlar kelgan, xudo xohlasa, jackpotdan ham narsa qilaveramiz, jackpotlarni ham aylantirib yuboraveramiz, farqi yo'q. Video ko'rganinglar uchun rahmat. Doim sog' bo'linglar, likelarni bosib turib, obunalar dirsillatinglar. Xayr.